Netflix'ten yana bir shedevr. Wednesday. Hammaga assalomu alaykum. Gollivud ijodkorlari ko'pincha jurnallarda paydo bo'ladigan komikslarni filmga aylantirishadi. Bularga misol Tor, O'rgimchak odam, Temir odam va shu kabilar. Endi esa Adamslar oilasi. Bu komiks aslida 1938-yilda The New Yorker jurnalida chop etilgan. Keyinchalik esa filmlar va multfilmlar paydo bo'ldi. Endi esa uning kelib chiqishi haqida sizlarga gapirib beraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Sizga pris sifatida Wednesday filmidagi ko'plab sahnalar qanday suratga olinganini ko'rsatib beraman. Ismim trendda yurgani sabab men ham maqtanib qo'yishga qaror qildim. Kimsingiz? Yetkizing menga Sherbekligingizni. Siz bilan Sherbek Madrahimov, videoni ko'rib zavq oling. Wow. The Addams Family. Juda uzoq vaqt oldin, 1912-yil yanvar oyida G'alati oila haqidagi hikoyalar muallifi dunyoga keldi. U hozirgi kunda sevib tomosha qilinayotgan Adamslar oilasi yaratuvchisidir. Kichik komik sifatida boshlangan Adams oilasi oxir-oqibat yirik teleserial, film versiyasi va hatto video o'yinga aylandi. Hozirga kelib ko'pchiligimiz Larch of Wednesday bilan tanishmiz, lekin boshda G'alati oiladagi barcha qahramonlar mavjud emas edi. Hammasi qayerdan boshlandi? Charles Adams bolaligida Elm ko'chasida Victoria davri uslubida qurilgan uyda yashagan. Charles o'z o'rtoqlari kabi qabristonlar, arvohlar va boshqa dunyoviy narsalardan qo'rqardi, ammo jasoratini hammaga yoki o'ziga isbotlash uchun tez-tez qabristonga sayr qilish uchun borardi. Charles o'zining birinchi komikslarini maktab jurnalida nashr eta boshladi, ammo o'sha paytda g'alati oilaning hech biri hali mavjud emas edi. Biroq birmuncha vaqt o'tgach, rassomlik kasbini egallab, turli nashrlar, shu jumladan New Yorker jurnali uchun komikslar chizishni boshlagan Charles nihoyat barchamiz yaxshi ko'radigan Adamslarni yaratdi. 1938-yilda The New Yorker jurnalining sonlaridan birida komikslar paydo bo'ldi. Chang yutgich sotuvchisi o'z mollarini xaroba saroyda yashovchi G'alati xonimga sotmoqchi bo'lgan voqea. Orqada sinapoyada baland bo'yli yigit turibdi. O'sha paytda rasmdagi xonimning ismi hali mavjud emas edi, lekin kelajakda aynan shu xonim Martisha nomi bilan tanilgan va sevimli bo'lgan. Ism ma'nosi inglizcha Martishian, dafn marosimi egasi, marhum degan ma'noda keladi. Ehtimol, sinaboyadagi yigit Larchning birinchi o'tmishdoshi bo'lgan. 1940-yilda Charles New Yorkerga doimiy ishga taklif qilindi. U umrining oxirigacha jurnal tahririyatida ishlagan va 1300dan ortiq komikslarni chizgan. Ularning aksariyati nashr o'quvchilariga allaqachon tanish bo'lgan G'alati oilaga bag'ishlangan bo'lib, Charles ularga o'z familiyasini qo'ygan. Adams. Vaqt o'tishi bilan Gomez, Martisha va Larch nomlari paydo bo'ldi. Bir necha yil o'tgach, oilaning barcha a'zolari komikslarda paydo bo'la boshladi. Vaqt o'tishi bilan oila o'sdi. Charles Pugsley, Wednesday, amaki Fester va boshqalar bilan chiqdi. Nashr obunachilari o'sha paytda go'yo aqldan ozgan oila haqidagi hikoyaning davomini intiqlik bilan kuta boshlashdi. Shunday qilib, 1964-yil 18-sentyabrda Adamslar oilasi teleseriali chiqdi. Teleserial 1964-yil 18-sentyabrdan 1966-yil 8-aprelgacha ABC telekanalida 2 fasl davomida jami 64 qismdan iborat bo'lgan. Adams uyining ichki bezaklari Charles Adamsning Manhattandagi kvartirasidan ko'chirilgan bo'lib, unda ritsarlarning zirhlari, antiqa arbaletlar to'plami va boshqa noyob narsalar joylashgan. Adams uyining ichki qismi asosan The Unus Cable Molly Brown musiqiy filmidagi dekor elementlaridan iborat edi. Martisha ko'rinishini o'sha paytda juda mashhur bo'lgan aktrisa Carolyn Jones bergan. Martisha makiyajini aktrisaga surtish uchun 2 soat vaqt ketdi. U kiygan parik inson sochidan qilingan. Serial tomoshabinlar orasida juda katta muvaffaqiyat qozondi. 1973-yilda Adams oilasi haqidagi animatsion serial chiqdi, ammo multfilm chiqishidan oldin ham Adams oilasi oldin ham multfilmda ko'rinish bergan edi. Bu Scooby-Doo multfilmi. 1972-yilda Scooby-Doo Adamslar oilasi bilan uchrashadi. Adamslar oilasi bilan uchrashgandan keyin animatsion film qanday davom etganini o'zingiz taxmin qilishingiz mumkin. Serial efirga uzatilgandan so'ng muxlislar Adamsning sarguzashtlari davom etishini so'rashdi va Adamslar mustaqil animatsion serial ko'rinishida davom etdi. Barry Sonnenfeldning Adams oilasi 1991-yilda ekran yuzini ko'rdi. Endi Martisha qiyofasini aktrisa Angelica Houston bergan.
Makiyaj jamoasi Angelika Houstonning ko'zlarini bodomsimon ko'rinishga keltirish uchun uning qovoqlari ustida ancha mehnat qilishdi. Natijada Angelikaning har kungi bosh og'rig'i bor edi va bu hammasi emas. Unga Martishaning nozik belini ko'rsatish uchun og'riqli metal korset taqildi. Shundan keyin u kechalar uxlay olmadi. Shundan keyin 1993-yilda filmning ikkinchi qismi, o'sha yilning o'zida Adamslar haqida animatsion serial 1998-1999-yilda yangi Adamslar oilasi seriali chiqqandan so'ng 20 asr yopildi. Oradan 20 yil o'tib, ular zamonaviy ko'rinishda qaytdi. 2019-yilda Adamslar oilasi multfilmi ekran yuzini ko'rdi. 11 oktyabrda efirga uzatilgan animatsion filmga 24 million dollar sarflandi. Daromad esa aql bovar qilmaydigan darajada katta. Adams oilasi butun dunyo bo'ylab 203 million dollar yig'di. Shu jumladan Qo'shma Shtatlar va Kanadada 100 million dollar va boshqa hududlarda 103 million dollar to'pladi. Film birinchi kunning o'zidayoq 9.7 million dollar ishlab topdi. Shu jumladan payshanba oqshomidagi namoyishlardan 1.125 million dollar. Dam olish kunlarida 30.3 million dollar yig'di va kassada Jokerdan keyin ikkinchi o'rni egallab, eng ko'p daromad ko'rgan filmga aylandi. Bunda yutuqdan keyin 2021-yilda ikkinchi qismi paydo bo'ldi va u butun dunyo bo'ylab 120 million dollar ishlab topdi. Bu yurishlar juda omadli edi va Netflix 2022-yil hammaga tanish Wednesday seriali bilan shunchaki hammani ekran oldiga mixlab qo'ydi. Bu endi boshqa mavzu. Videoni ko'rishda davom eting. Video davomida siz Wednesday filmi haqida faktlar, kadr orti jarayonlari va qiyin sahnalar qanday olingani haqida ko'rishingiz mumkin. Wednesday Netflix kompaniyasi biz hozirda miriqib tomosha qilgan Wednesday filmini chiqardi. Ammo kompaniya 1997-yilda tashkil topganini hisobga olsak, Adams oilasi Netflix kompaniyasidan 59 yilga kattaroq. 23 noyabr kuni Netflixda chiqqan Wednesday seriali allaqachon platformaning barcha rekordlarini yangilagan. U o'zining premyera haftasida tomoshalar soni bo'yicha ingliz tilidagi eng muvaffaqiyatli teleserialga aylandi. TikTok moda va go'zallik sohalarini qamrab oldi. Odamlar o'sha mashhur raqsni takrorlashga urinmoqdalar. Yaltiroq jurnallar sahifalarida qahramon obrazlarini muhokama qilmoqdalar va bosh rolli aktrisa Jenna Ortega to'satdan super yulduzga aylandi. Wednesday seriali Netflix platformasining birinchi haftasida ingliz tilidagi dasturlar orasidagi rekordni yangiladi. Bundan oldingi rekord G'aroyib narsalar serialining 4-chi mavsumida qayd etilgan. Bir hafta ichida 335 million soat. Wednesday seriali esa 341 million soat bilan rekordni yangiladi. Premyeradan 28 kun o'tib, tomoshalar soni milliard soatdan o'tib ketgan 3-chi Netflix serialiga aylandi. Bundan oldin faqatgina G'aroyib narsalar va Kalmar o'yini seriallari bu natijaga erishgan. Wednesday seriali ijro etgan Jenna Ortega ushbu filmdan keyin juda katta mashhurlikka erishdi, lekin bu mashhurlik uchun harakati ham juda katta bo'ldi. U ba'zi jurnallarga bergan intervyusida ushbu filmga suratga tushishdan 2 oy oldin violonchel asbobini o'rgana boshlagan. Ortega shuningdek qilichbozlik, kamondan o'q otish, kanoeda ishga kelish va nemis tilidan saboq olgan. Men Wednesday serial haqida ma'lumot yig'ayotganimda menga eng qiziqarli bo'lgan narsa shuki, Nevermore akademiyasidagi o'qituvchi va oxirida umuman kutilmagan qahramonga aylangan ayol 1991 va 1993-yillarga Adamslar oilasi serialida Wednesday rolini ijro etgan ekan. Jenna Ortega esa bu rolni ijro etayotganda undan hech qanday maslahat so'ramagan. Sababi hamma narsa o'zgacha bo'lishini xohlagan. Qiyin sahnalar qanday olinganini sharhlash shart emas deb o'ylayman. Shunchaki men sizlarni Wednesday serial bilan yolg'iz qoldiraman. Siz kommentda serial aktyorlari haqida video tayyorlaymi yoki yo'q, shu haqida yozing. Video yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying.
do all these new. Wow.